Assalamu alaikum. Comfort Tuning sahifasini muntazam ravishda kuzatib boruvchi vatandoshlar, avtomobilga qiziquvchi aka-ukalar, bugun sizlarga Cobalt avtomobiliga o'rnatilgan narsalar haqida inshaalloh narxlari bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Diqqatingiz e'tiborida hozir kameram sal eskirgan, o'shanga pirillayapti, ayb qilmaysizlar. Diqqatingiz e'tiborida hozir shu avtomobillarga o'rnatiladigan diski, ya'ni saka diski mashinani holatiga ahamiyat bermaysizlar. O'zbekiston Toshkent shahrida kecha bugun juda ham ajoyib yomg'ir yog'yapti. O'shaning uchun ozgina o'z avtomobil yangi. Xo'p, endi avtomobilga o'rnatilgan narsalar haqida ma'lumot berib o'tamiz. 17 razmerdagi diski, 17 radiusdagi diski o'rnatilgan. Shu AMG dizayn deyiladi. Balonning razmeri 225 50 17. Kun qo'sol juda ham yaxshi balon hisoblanadi. Koreyskisi ham bor, Xitoy ham bor, yumshoq balon hisoblanadi. Xo'p, bu o'z eski baloni o'zlarida zavodsko chiqqan diskalarni berib va bu saka diskani o'rnattirganlar. O'zi bozorda eski holatdagi bunday diskalar o'rtacha hisobda diska baloni bilan xuddi shu holati $400 turadi. Yangisi bo'lsa diskani o'zi $350-$400 atrofida bo'ladi. Ya'ni 4 donasi bir komplekt hisoblanadi. Balonlari donasi $55 boshlanadi. Yaxshi, o'rtacha sredni yaxshi urib beradigan balonlar shunday sotiladi. 4 ta diski o'rtacha hisobda $350-$400 narxini hisobini olasizlar. Balonlar donasi $55, ya'ni $220 bo'ladi. $620 yangi diski, yangi balon o'rnattirsangiz bo'ladi. Xo'p, avtomobilni yangi avtomobil edi, mana bugun kelib mana bu tashqi tarafdan ko'rinadigan nikkel temir detallari yopishtirildi. Tonirovka qilingan ekan. Hozir tonirovka haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Bu detallar o'rtacha hisobda hozirgi kunda 65 ming so'm sotuvda. Yopishtirib berish 15 ming so'm mana shunday atrofida bo'ladi. Xo'p, orqa bagajga spoiler o'rnatilgan. Spoiler mana qo'shimcha plastmassa detal hisoblanadi. Deyarli barcha rangdagi avtomobillarga, ya'ni qora yoki mokri asfalt hamma avtomobillarga tayyor bo'ladi bozorlarda. Bu narsani narxi hozirgi kunda bozorda bu bagajga alohida 45 ming so'm, 50 ming so'm, 60 ming so'm atrofida. Tepada ham mana laboy qismida ham spoiler yopishtirilgan, mana oq yondan ko'rsatib beramiz odamlarga tushunarliroq bo'lishi uchun. Bu narsani narxi hozirgi kunda xuddi shunday 45 mingdan 60 minggacha. Endi sotuvchilar bilan o'zingizlar kelishib, sunnatga muvofiq savdo qilib olsangiz bo'ladi inshaalloh. Nikkel haqida ma'lumot berdik, diskalar haqida, balonlar haqida ma'lumot berdik. Orqalar bo'yiga tonirovka yopishtirilgan va yon oynalariga ham tonirovka yopishtirilgan. Hozir signalizatsiya haqida ma'lumot berganda oynalar ko'tarilgandi. Bu haqida ham ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xo'p, ichkaridan ko'rinishi sal ko'kimtirroq, ya'ni okean aqua deb nomlasa ham bo'ladi. O'zi deyarli biz yopishtirmaganmiz-ku. Solix tonirovkasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Cobalt avtomobiliga stopi ochilgan holatda yopishtirilsa, hozirgi kunda 150 ming so'mdan boshlanadi. Tonirovkani sifatiga qarab yoki tonirovkani yaxshi yomonligiga qarab, narxi arzon qimmatligiga qarab tepaga qarab ketaveradi. 350 ming so'm, 400 ming so'm va hokazo. Faqat orqalab bo'yini o'zi. O'rtacha hisobda deyarli barcha avtomobil haydovchilari 150 ming so'm, 200 ming so'mga yopishtirishadi. Yopishtirib ketishadi. Xo'p. Mashinadan yechilgan salafalar turibdi. Qattiq ahamiyat bermaymiz. Kommentariyalarda qo'pol gaplar gapirish shart emas. Xo'p, avtomobil juda ham yangi bo'lganligi uchun salondan chiqib, bizani ustaxonaga kelib, bizani yo'qlashga kelishgan ekan. Alhamdulillah. Xo'p, chexol qo'yilgan. Chexolda narxi poddivan deyiladi. Mana yonlarida figurali, xullas shunga o'xshagan, hozir yangi chiqqan holatda o'rtacha hisobda 450 ming so'mdan boshlanadi, 600 ming so'mgacha. Biz hozirgi kundagi bozorlarda sotuvda bo'lgan narxlarni aytib o'tishga harakat qilamiz. O'zingizga ma'qul kelgan narxda
gaplashib, kelishib olsangizlar bo'ladi. Vitravik yopishtirilgan, vitravikning narxi, vitravik nima uchun kerak desangiz, shu yomg'irli havolarda oynalar par bo'lib ketmasligi uchun ozgina ochib qo'ysangiz, ichkariga suv kirmaydi va foydasi tegadi. Iloji bo'lsa, sigaret chekish hech kimga tavsiya qilmaymiz. Tamakini o'zi aksariyatda sotuvda agar tamaki chekuvchilar bo'lsa, ozgina ochib olib cheksangiz ham bo'ladi deb tavsiya qilishadi. Biz na chekishni, na chekish uchun qo'yishni tavsiya qilamiz. Iloji bo'lsa umuman sigaret chekmanglar. Faqatgina foydali narsaga shu yomg'ir yog'ganda avtomobilga havo kirib, havo aylanishligi uchun qo'ysanglar foydali narsa hisoblanadi. Xo'p, oldi qismida Malibu dizaynidagi oblisovka yopishtirilgan. Bu mana yondan ko'rinishi juda ham chiroyli holatda. Hozir o'zi Cobalt avtomobiliga faqatgina mana shunday Malibu dizaynidagi oblisovkalar moda desa ham bo'ladi. Bu oblisovkaning narxi $60, ya'ni 600 ming so'm atrofida sotuvda. Buni o'rnatib berish xizmati 70 ming so'm. Signal o'rnatilgan, signalli korobkasini tashlab yubordi-ku, atak ovozi juda ham yaxshi signal, o'zida pas bo'ladi ovozi. Biz bunga Malibu signal deb sotishadi. Sotuvda o'rtacha hisobda u signalning narxi $10, qo'yib berish 60 ming so'm. Ovozini eshitdinglar degan umiddamiz. Xo'p, endi ichki qismiga o'tamiz. Ortiqcha narsa qilinmagan hozircha, faqatgina shu hech chexol qo'yilgan va plastmassa bar o'rnatilgan. Barning narxi hozirgi kunda o'rtacha hisobda 120 ming so'm sotuvda. Xo'p, yana bu avtomobilga Magicar Start Stop o'rnatilgan. Ya'ni Magicar firmasini Start Stop o'rnatilgan. Mana ko'rinishi. Va tormozni bosib startni bitta bossangiz avtomobil zavod bo'ladi. Qulayligi kalitni tiqib burab o'tirmaysiz, knopkada zavod qilasiz. Xo'p, bu start stopni narxi hozirgi kunda bozorlarda $35, xizmat haqqi bu start stopni o'rnatib berish 70 ming so'm. Xo'p, endi asosiy, deyarli barcha avtomobillarga kerak bo'lgan Magicar 906 modeli Magicar signalizatsiyasi avtomobilni qo'riqlashlik uchun bir vosita hisoblanadi. Xo'p, ochadi, yopadi, zavod qiladi, bagaj ochadi, yopganda oynalari ko'tariladi va hokazo va hokazo. Mana yopadigan knopkasi birinchi knopka hisoblanadi. Sal telefon yarki bo'lganligi uchun mana birinchi knopkani bossak yopdi. Ya'ni qulup yopiladi, oynalari bitta-bitta ko'tariladi. Ikkinchi oyna, uchinchi oyna. Yon oynalari ham tonirovka qilingan. Ko'tarilgandan keyin mana bu kalitni rasmi turgan, ya'ni 4-chi knopkani ushlab tursangiz, pejerdan ovoz chiqadi. Pejerdan ovoz chiqqandan keyin qo'yib yuborsangiz, avtomobilni o'zi avtomatik zavod qiladi. Juda ham qulay narsa, kunduz kuni tushib, sovuqda o'zingiz zavod qilib 10 minut, 15 minut kutib o'tirmaysiz. Mana zavod bo'lgandan keyin sizga xabar keladi. Start so'zi chiqib, 9 minut 45 sekunddan keyin avtomobil o'zi o'chadi. Ungacha avtomobil deyarli qizib yurishga tayyor bo'ladi. Zavod bo'lganda o'zingiz xohlasangiz o'chirasiz, xohlasangiz ochib o'tirib, zavod qilib qo'shib ketaverasiz. Yana o'sha 4-chi knopkani ushlab tursangiz, avtomobil o'zi o'chadi. Mana hozir o'chdi. Orqa yon oynaga tonirovka qilingan. Orqa yon oyna va orqa labovoylari tonirovka qilish narxi hozirgi kunda 300 ming so'mdan boshlanadi. Balanga qarab ketaveradi. Tonirovkaning sifatiga, narxiga qarab o'zgaradi. Xo'p. Magicarda mana bu bagajni rasmi ko'rsatib turibdi. Buni ushlab tursangiz, bagaj qismi ochiladi. Bagaj ochildi. Poliklari bor ekan. Polik chim polik hisoblanadi. Tarpetkagi chexol hali o'rnatilmagan. Tarpetkagi chexolning narxi bozorlarda 160 ming so'm, 170 ming so'm yaxshisi. Bu poliklar bo'lsa $22, ya'ni 220 ming so'mlar atrofida turadi. Signalizatsiyaning narxi hozirgi kunda nitrasi hisoblanadi. Originalda $125-$130 atrofida turadi. Oyna ko'taradigani bilan deyarli $135larga aylanadi. Ya'ni $135 xarid qilsangiz bo'ladi. Bu hozir bu avtomobilga qo'yilgani srednikasi, o'rtacha firminning Magicar narxi
Satuvda 95 dolar, 100 dolar atrofida bo'ladi. Bunga qo'shimcha bitta oyna ko'taradigan olasiz, maksimum 10 dolar, ya'ni 100 ming so'm, 950 ming so'm, 100 ming so'm, 1 million 50 ming so'm, 1 million 100 ming so'm atrofida sizga bu mezikar aylanadi. İnşallah mezikar signalizasiyasi haqida ham batafsil ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz keyingi videolarimizda. E'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Ha, mezikar signalizatsiyasini Cobalt avtomobiliga o'rnatish hozirgi kunda 180 ming so'm avtomat korobkaga.